Kechirimni savobi ulkanda. Yaqinda bir kitobda o'qib qoldim. Qarang, oxiratda uchta narsa uchun savobni tarozi ko'tara olmas ekan og'irligidan. Ulardan biri sizni xafa qilgan insonni kechirsangiz. Qachonki biz shu narsani anglab yetsak, nafrat va dodvoylar o'rniga Robbim o'ziga yaqin bo'lishim uchun mana shu og'riqni menga berdi. Yo mehrligim, nimani menga tushuntirmoqchisan deb savolni javobini o'zingizdan qidiring, ishoning, topasiz. Aksincha, vaqt soati kelib rahmat aytasiz o'sha insonga. O'zi bizga qiyinchilik kelsa, birinchi o'rinda biz nima qilamiz? Albatta qarshilik ko'rsatamiz. Tabiiyki, kurashganga narsaga kuch kiradi. Kurashmang. Aytmoqchiman, kechira olmayapsizmi? Bag'rim yonyapti, kechira olmayman deyapsizmi? Unda o'zingizni ham, birovlarni ham aldamang. Tan oling, ha, hozir kechira olmayapman, jahlim chiqyapti deb o'zingizga vaqt bering. Buni davosi chunki faqatgina vaqt, lekin unutmang, beayb Parvardigor. Insonki adashibdi. Ammo bir kun kelib xatosini anglabdimi, kechiring. To'g'ri yo'lga qaytishga ko'mak berish har bir bandaga xos bo'lishi lozim.